Ha Bilal, qorma orta. Yaxşımsan? Qalisan. Tüzümsən. Nima qilib yuribsan ertalabdan yo'q yo'q yurib? Tirikchilik. Oyimlarni oldiga keldim. Yaxshi. Duolarini olib ketay dedim. Ha, endi uylanish qachon? Uylanish nasib bo'lsa qochib ketmas. O'rta? Yaxshi. Menga qara. O'zing qachon uylanasan? O'rta, hali vaqt bor. Hali ham qizlarni aldab yuribsanmi? Tezlashtir uylanishni. Bo'pti, gaplashamiz. Mayli. Sog' bo'l. Ben de şu atonan uzayım yok. Yendi ne makmoqtsan? O'sha reja bo'yicha iş tutamiz. Yana o'ylab ko'rasanmi? O'yladigan narsa yo'q. U mana odam. Uni qutqarishim kerak. Sani vaziyatingni tushunaman. Mani otam aroqxo'r bo'lmagan, mani urmagan. Lekin urgandan ham battar qilgan. Undan ko'ra mani urganlari yaxshi edi. Balki shunda bunaqa yo'llarga kirmasmidim. Otamning e'tiborini sal bo'lsa ham his qilarmidim. Menga nisbatan hech qachon adolatli bo'lishmagan. Ukamni esa doim ko'klarga ko'tarishgan. Uni sal yutug'idan ham faxrlanishgan. Mani bo'lsa. Qo'y bu gaplarni. Ota-ona yaratgandek gap. Ularga ta'na qilish gunoh. San o'zingni tirnog'ingni ham yarata olmasding. Ularga Xudo farzand bergan. Ular esa seni yaralishingga sababchi bo'lgan zotlar. To'g'ri. Mana otam yaxshi odammasdir. Lekin buni muhokama qilish menga emas. Mani haddim emas. Bu mani ishim emas. U o'z gunohi uchun o'zi javob beradi. Uni muhokama qilishga haqqim yo'q. Xuddi shunga o'xshab san ham undan mehr talab qilishga, ta'na qilishga haqqing yo'q. Balki haqdirsan. Balki. Javlon. Bu hayotni bizga ular bergan-ku. Hozir shu yerda o'tirishimizga sababchi ham ular. Men ularni qutqarishim kerak. Jin ursin. Bu hayotda ota-onamni tinchligini ta'minlay olmasam nima qilib yashayapman? Mana Xudoyim. Ulardan ko'proq Parini sevganim uchun uni mendan tortib oldi. Sen hozir yaxshi yuribsan. Lekin ertaga hammasi uchun javob beradigan joyga borasan.
ota-onangdan qocharsan, lekin o'sha jazodan qocholmaysan. Tasavvur qilib ko'r, javlon. Mana shu sigaretingni yoqqan olovingga qo'lingni tutib ko'r. Qancha bardosh bera olarkansan. Do'zax olovi esa bundan ming marta kuchli. Bu shirin joning qanday bunga chidaydi? Hech o'ylaysanmi? Cho'ntagingdagi topayotgan harom pullaring shu seni qutqarib qoladi deb o'ylaysanmi? Ko'zingni och, javlon. Ota-onangni roziligisiz bu dunyoda yashashni ma'nosi yo'q. Gapirishingni yana qancha kutay? Mana gapim yo'q. Shuncha chiqgandan keyin endi gaping bo'lmaydi-da. Men sendan ona bu tuhmat, ishonmang deyishingni kutgandim, lekin sen indamading. Bundan battar yondim. Xullas menga qaroringni ayt. Men Bilol akamdan boshqa turmushga chiqmayman. Sen qanaqa yuzsizsan o'zi? Yana o'shani deyapsanmi? Shuncha ishdan keyin men seni ikki dunyoda ham u bilan yashattirmayman. Sen qizni ko'zing ko'r bo'lib qoldimi? Yo halam uni asl basharasini ko'rmayapsanmi? Boshqa ilojim yo'q-ku. Uchiq. Yo sen o'ylab ko'rdingmi? Chunki iflosligini qilgan o'sha maraz Bilaling bizni oldimizga yana o'sha zahar kelnaysin jo'natishga uyalmadimi? U qo'rqanidan shunday qildi. U senga mayli, majburan sud orqali senga o'ylandi ham deylik, lekin hayotingni do'zoxga aylantiradi. U to'g'ri yurmaydi, bukrini go'r tuzatadi. Nima bo'lsa ham peshonamdan ko'raman. Hoy, menga qara. Seni ikki kunga qamay haydab yuboradi. Anavi kenaysa seni xor qiladi. Boshingga itti kunini soladi. Ya, seni gapingga shuncha kirib qo'yningga qaradim. Mana nima bo'ldi. Endi faqat meni aytganim bo'ladi. Men seni taqdiringni hal qilaman. Oyi, o'chir. Yaxshimisan? Ke. Charchadim, biroz o'tiray. Ke o'tir. O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Yaxshiman, ancha yaxshiman. Hammasi yaxshi. Hozir toliqqansan. Bo'lmasam sen ko'rib dam olaver.
Xohlasang uydagilaring bilan gaplash. Biroz bo'lsa ham ko'ngling yorishadi. Yo'q. Hozir gaplashishni xohlamayman. Mayli. Bo'lmasam dam olur. Men kechroq qaytaman. Biror gap chiqsa darrov xabar ber. Qayerga ketyapsiz? Sardorga yordam berishim kerak. Nima? Ha? Shunday. Xabaring bo'lmasa kerak. Uni dadasi shu yerda, tutqunda. Uni qutqarishga yordam berish kerak. Shukr ekanmi? Qanaqasiga? Sardor senga aytmaganmidi? Yo'q. O'zbekistonda sen bilan qochishdan oldin o'sha kuni Sardor ruyida janjal chiqqan. U dadasini o'ldirib qo'ydim deb o'ylagan. Sardor bu ishdan qo'rqib ketgan. Keyin sen bilan qochib ketgan. Nimalar deyapsiz? Ha, shunday. Dadasi esa o'lmagan bo'lgan. Shifoxonada o'ziga kelib tuzalgach Sardordan o'ch olish uchun bu yerga kelgan. Keyin tutqunga tushib qolgan. U yordam so'raganda yo'q deya olmadim. O'tmishdagi hamma narsani unutibdi. Menga husumati yo'q. Kechirgan bo'lsa-da meni vijdonim hali ham azobda. Belki aybimni shu yo'l bilan yuvarman. Shu bilan vijdonim sal bo'lsa ham taskin topar. Belki. O'zingni ehtiyot qil. Ichkariga kirishim kerak. Ruxsat yo'q. Yomon niyatim yo'q.
Parizoda. Salom. Qalay ishlar? Sizga nima kerak? Tushunaman. Senga hozir oson emas. Lekin sen bilan gaplasha olmoqchi edim. Mana siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Biz gaplasha olmasak bo'lmaydi. Sen meni eshitishing kerak. Sardor yonini olish uchun bu yoqqa kelmadim. Yoki Sardor mandan shu narsani so'ragin degani ham yo'q. Nima uchun keldingiz? Men seni, Sardorning hozirgi holatini, ichidan o'tayotgan narsalarni bilmay turib undan nafratlanib yurishini xohlamaganim uchun keldim. Eshitaman. Sardor sandan oson voz kechgani yo'q. Lekin sen turmushga chiqqachu taqdirga tan berding. Hozir unga ham osonmas bir tarafta otasini qutqarish turibdi. Ikkinchi tomonda seni bu holatingda azoblanib yurganini sezish qiyin emas. Men Sardor akam bu yerga nimaga kelganini juda ham yaxshi bilaman. Sardor akam qo'rqoq. Nimaga unaqa deyapsan? Sardor akam dadasi bilan bo'lgan janjaldan keyin uni o'ldirib qo'ydim deb o'ylab bu yerga qochib kelgan. Mana Rossiyaga qochish taklifim o'sha vaqtda qo'l kelib qolgan. Shuning uchun qochgan. Mana shuni emas. O'shanda ularga qancha aytsam ham ko'nmadilar. O'sha vaqtda darov fikrlarini o'zgartirdi. Demak, ular faqat o'zlarini o'ylaydigan xudbinlar. Sen xato fikr qilyapsan. Mandan voz kechishi oson bo'lmaganiga kelsak, buni qanchalik oson bo'lganini sizlar o'sha kuni quchoqlashib turganingizni ko'rganimda yo'q tushunganman. Yana noto'g'ri tushunyapsan. Sardor bilan o'rtamizda do'stona yaqinlikdan boshqa hech nima yo'q, tushun. To'g'ri, unda ko'nglim bor. Buni tan olaman, lekin u menga hissiyotlarimga erk qo'yishimga hech qachon yo'l qo'ymagan. Bu rost. Ha, quchoqlashib turganingizdan bilindi. Yo'l qo'ymagan. Qaniydi, uni ham chindan azoblanayotganini bilsang. Bunaqa demagan bo'larding. Mayli, taqdir ekan. Shu gapdan charchadim. Ming la'nat. Shu taqdirga. Mayli, umid qilamanki, hammasi bir kun kelib yaxshi yechim topib qolar. Faqat shuni bilginki, agar mandan biror yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, men doim ko'maklashishga tayyorman. Bilasan-ku, baribir ayol qalbini ayol yaxshiroq tushunadi. Agar meni sirdoshingdek qabul qiladigan bo'lsang, bundan juda ham xursand bo'lardim.
Bilasan mı man? Şu yerde yaşasam am, sandık, maniyam, hiç kimim yok. Yalgız man, bitteyim, dugonam yok sanki etsem. Joydami? Ha. Nima qilamiz? Boshlaymiz. O'tirish. Akam bilan urushib qoldingmi? Urushganim yo'q. Unda nima bo'ldi? Bilasizmi, Tigran aka? Men akamni odamgarchilikdan butkul chiqib ketgan deb o'ylardim. Lekin chunki akang shunday o'ylashingga loyiq. Bugun uni bir holatda ko'rdim. Uni sal bo'lsa ham vijdoni, İnsoniylik tuyg'ulari ozgina bo'lsa ham borligini his qildim. Shunaqa-da. Biz oddiy insonmiz. Adashamiz, xato qilamiz. Akamga o'xshab mana shunaqa muhojirlikda yurgan adashganlar, shu o'zga yurtlarning puliga, ishiga qiziqib xato qilganlar qancha. Mana o'zim ham bu yerga kelgach ancha o'zgardim. Insonni tashqi muhit o'zgartiradi. Bu yerda millionlarni topgandan ko'ra o'z yurtimda qotgan non yeb bo'lsa ham yashashni afzal ko'raman. Bu yurtni hashamatlardan, onamni bag'rida, oilamni bag'rida uyquga ketganim ming marta afzal. Hamma narsa ham inson o'z qo'lida emas. Yo'q. Aksincha. Bu yerda topganini u yerda ham topsa bo'ladi. Boriga shukr qilib, ko'prog'iga intilib yashashning nimasi yomon? Vatan gadoligi og'ir ekan. Har qanday sharoitda ham yurtingni bir qarish tuprog'iga yetmas ekan. Sen halq ko'nikmading-da. Ko'niksam nima o'zgaradi? Baribir bu yerda muhojirligimcha qolaman. Begona yurt vatanim bo'la olmaydi. Bu narsaga ko'niki bo'lmaydi. Bu yerga onamni olib kelsam ham unday bo'lib qolmaydi. To'g'ri. Bu yerdagi muhojirlar ham oilam, bola-chaqam deb yuribdi. Lekin vaholanki o'sha oilani yetishmovchiligini o'z yurtida ham to'ldirsa bo'ladi. Lekin inson sabrsiz. Insonning nafsi doim ko'prog'ini xohlaydi. Bu yerga o'sha nafs olib kelgan qancha insonni. Ulardan
birga aylan qolmasimdan tezroq ketganim yaxshi. Hamma narsani o'z vaqti soati bor. Siqilma. O'g'ling seni qanchalik yaxshi ko'rsa, shunchalik tez keladi. To'g'rimi, Anton? Ana, yo'qlab turgandik. Hujjatlarni olib keldim. Bo'ldi. Mollarni o'g'irlab ketishdi. Nima? Shunaqa. Bu sallani ishimi? Sen yetkeçi benimle onamı yiyip, bugün bunu suyu yapıştayım mı? Şu mahalı sana otup taşıma kendi ustamı. Bunu kanıda cüret kıldım. Sana da değil benim kolumda. Şimdi şu anı bu işi kıldın. Ne yok açtan korkma değil mi? Korkmaydı. Çünkü bu işini ben bilen kıldı. Nodir sen de bu işlerle aralaştın ya. Sana aralaşken hakkın yok idi. Ha? Sen hakkın var mıydı? Sen keçe Davidni nonini ye. Birge şunca kunlarını koru. Endi u chetga chiqqandi. Mana bunaqa itlar bilan osh qatiq bo'lyapsanmi? Sana bu yeb to'ymas nafsing o'sha paytda ham bizga pand berardi. O'zgarmagansan hozir. Nodi, sen ovozingni o'chir. Ha, shaharni qo'lga olmoqchi bo'lgan suvga tushgan mushukka o'xshab o'tiribsan. Bu ishga boringni tikkanmiding? Demak, seni joning bizning qo'limizda. O'ylab ko'r. Nodir, sen nega bu yerga Davidni aralashtiryapsan, ha? Qayerdan bilasan? Balki men David aytgan ishni qilgandirman, ha? Sen Davidga xiyonat qilding. Unga tuhmat qilma. David. Kim bo'pti va? U bizni qiyin vaziyatga tashlab ketdi. Osongina o'yindan chiqdi. Senlar bilan ishlaganda ham menga arzimagan choychaqa berardi. Bilasanmi? U bir qo'rqoq busa. To'ppa to'g'ri. To'g'ri. To'g'ri aytding, Max. Sani shunaqaliging bilganim uchun ham men chekkaga chiqqandim. Do'st dushmanni bilib olishning eng to'g'ri yo'li shu. Mana endi hammaning yuzi ochildi. İlyos, sen o'shanda o'ylagan narsa to'g'ri emasligini hozir isbotlab berishim mumkin. Rustam akamni sen o'ldirgansan deganing to'g'rimi? Aslida uni qotili sani yoningda. Antonni hamma ishlardan xabardorman. Bu haqiqatni esa menga sen iflos, qoyin degan javlon yuzaga chiqardi. Sani yoningda Rustam akam qotili ham, o'z do'stini o'ldirgan marras ham Anton turibdi. Mana sen shuncha vaqtdan beri kimga o'yinchoq bo'lyapsan? Uni do'sti o'lgani yo'q. Shoshilmanglar. Hisob-kitobga ulguramiz. Sani Rustam akang shuncha oilani yostig'ini quritgan, shuncha yoshni umrini yegan it bo'lsa. Sen uni bir laychasi eding. David, sani ham bundan farqing yo'q.
Sen Yelena'na bir acizen işini alıp harom yol bilen yurtta etkendin. Aslida hammang o'sha Rustam akalaring kabi shunaqa o'zlaringa o'xshagan xoinlar qo'lida itdek o'lib ketishlaring kerak edi. Sizlar o'ylagan bu xoin mani do'stim, u mani o'ldirmadi. Shuning uchun men ham David janoblariga o'xshab chetdan kuzatishimga to'g'ri keldi. Endi qasos vaqti keldi. Sizlar bu yurtga kelib, obro' boylik topaman deb xato o'yladilaring. Yoshlikdagi bir yo'm esingdami? Ha, unda chuqur nafas ol. Dostum, kechir. Ana shunaqa. Bular hammasi biz tuzgan reja edi. Endi hammang tamomsizlar. Diqqat, diqqat. Hamma qurollarni tashlab tashqariga chiqsin. Bino qurshab olingan. Qarshilik ko'rsatishga urinmang.